xitoyda irlarning uyg'urlarga terrorchi degan kozurni ishiltib besim ishiltibyotganligini Sharq turkistonni sirtdan kelgan kishilar alohida ruxsat olmasi olmaydigan urush holatidagi vaziyatga keltirib qo'yganligini oshkor qlidi misrdan qaytgan o'quvchilarning iz deriki yo'q o'n yettinchi dekabr vashington pochta geziti bergan xabarda ma'lum bo'lishicha muxbir Misrdan sharq turkistonga qaytgan bir qism o'quguchilarning ota onasini ziyorat qilgan ziyorat natijasida o'quvchilarning ota onasi o'ksib yig'ilgan holda bollarning nadi ehkanligini bilmaydiganliini bildirgan ularning qo'shnilari va tuqqanlarni xitay ochgan atalmish tarbiyalash markazida yoki turmida ekanligini bilmaydiganligini oshkorlagan İndoneziyada Amerika və İsrailə qarşı namayiş keçirildi. Türkiyə Awaaz Radiosunun xəbər qilishə, İndoneziya Ölüma məclisi tərəfindən namayiş təşkil edilmiş olub, namayiş İndoneziyanın ərləklik simvolu olan olub Monas meydanında keçirildi. Namayişə 10 minlərcə adam qatnaşdı. Namayişçilər qollarında Paləstin bayraqları ilə Qudduz müsəlmanların biz Paləstinliklər ilə bir səpte və Ərkin Paləstin deyilən məzmunudaki xətlər və plakatlarını götürüb elışdılar. shunaqa germaniyaning hagin va bon shaharlaridami amerikaning quddus qaroriga qarshi namoyish o'tkazilib quddusni isroilyaning poytaxti surtida itirof qilishning qonunsiz va yo'lsiz bo'lganligi bildirildi hamda namoyishchilar amerika quddus qarorini bekor qilmog'icha namoyishni to'xtatmaydiganligini bildirishdi berma armiyasi bilan oshqun buddislar musulmonlarga taba qirq yezini ko'ydirib otdi Türkiyə Səs Radiosunun xəbər qilishə Bermanın Arakan ölkəsində Birma ordisi və Aşqon buddislər bu il oktybrdən buyn müsəlmanlara təvə 40 yezini köydürür. Kişilik hüquq gözlə müş təşkilat tərəfindən elan qılınan süni həmrə görünüşlərə görə müsəlmanlara təvə 40 yezi köydürüb təşkilığından sirt bu il 25 avqustun buyn 345 yezə bulaq təlan qılınğan. Kişilik hüquq gözlə təşkilatının Asiya müdiri Birat Adamız bu sun'iy hamro ko'rinishlarining berma hukumatining arakanlik musulmonlarga tavayezlarni koydirib tashlanmaganliga to'g'riliq bergan bayonotlarining yolg'onligini dalillaydiganligini bildirib munilarni dedi berma hukumatining arakanlik musulmonlarning bexatar holda yurt makonlariga qaytishi to'g'riliq tegishlik xizmatlarni ishlash to'g'riliq bergan va'dalariga ishonmaslik kerak berma armiyasining arakan qoralliq kuchlarga zarb berishni bahona qilib arakandagi aholilarga qilgan hujumlarda 25. beshinchi avgustdan buyan minglarcha musulman jenidan